ipoteka banki respublikamizdagi korporativ emitentlar orasida birinchi bo'lib obligatsiyalarini milliy valyutada xalqaro kapital bozoriga muvaffaqiyatli chiqardi xususan joriy yilning o'n oltinchi aprel kuni ipoteka bankning uch yillik yetti yuz sakson besh milliard so'm miqdoridagi yevro obligatsiyalari xalqaro vena fond birjasida yillik o'n olti foizlik kupon stavkasi asosida muvaffaqiyatli joylashtirildi xalqaro obligatsiyalarning milliy valyutadagi debyut emissiyasi jp morgan underwriting banki va o'zbekiston moliya vazirligi bilan birgalikda amalga oshirildi shuni alohida qayd etish lozimki potensial investorlar bilan olib borilgan muzokaralar natijasida sarmoyadorlarning talabi taklifiga nisbatan sezilarli darajada yuqori bo'ldi bu albatta yurtimizdagi yevrogatsiya emissiya qilmoqchi bo'lgan boshqa salohiyatli emittentlarning ham ishtiyoqini oshiradi natijada chet eldan valyuta xatarlari kam bo'lgan milliy valyutadagi uzoq muddatli qo'shimcha resurslar jalb qilinishiga yo'l ochiladi bugungi kunda ipoteka banki suveren darajadagi yuqori kredit reytingiga ega bo'lgan faol xalqaro emitent sifatida moliya bozorida o'z mavqeini mustahkamlayapti shuningdek salohiyatli investorlarning geografik bazasini kengaytirish hamda moliyalashtirish manbalarini diversifikatsiya qilishda davom etmoqda hozirgi vaqtda ushbu doiradagi eng past foiz stavkada amalga oshirilgan uzoq muddatli bitim bankning shu kabi keyingi missiyalari uchun asos bo'lib xizmat qiladi eslatib o'tish kerakki ipoteka bank ilk marotaba ikki ming yigirmanchi yilning noyabr oyida uch yuz million dollarlik yevroobligatsiyalarni xalqaro london fond birjasida ro'yxatdan o'tkazib joylashtirgan edi